Assalomu alaykum, Dilshod Boltayev kanali obunachilari. Xorazm viloyati Gurlan tumani o't bozoriga keldik. Xudo xohlasa, o'tlarni, samonlarni, aynan hozir biz bilasizlar, samon oladigan sezon. Bug'doylar o'rildi. Narx navolarni tanishtirib o'tamiz. Videolarimiz yoqsa, albatta bir dona layk bosib, qo'llab quvvatlab qo'yasizlar. Xato kamchiliklar uchun uzr so'rab qolamiz. Oyoqlar necha bu? Ha? Tushundim necha? Puli? Yarimdan beraman. 8,5 mi? Olib borib berasizmi? Uyini olib borib berasiz. Nelargacha доставка? Sha. Gullan territoriya. 8,5 deysizlar? 8,5dan ekan. Gullan territoriya, любой yerine deyapti. Mana. Telefon nomeri aytib o'ting. 99dan 99 068 26 85 aloqaga chiqaverasizlar. Ko'p axir. O'risdan ursalar ham bo'laveradi Rossiyada. Rossiyada ham, Qozoqdan ham pul tashlasangiz ham, aloqaga chiqsangiz olib borib tashlayveradi. Доставка si bor. Onlayn ham ishlayveradilar. Yaxshi savdoingizni bersin. Bozordan ichine kirsangiz ham bo'ladi. Hozir kirib ko'rsatamiz hozir. Ha, yurtdoshlar, ko'p vaqt bo'ldi men bu yoqqa kelgan yo'q edim, xabarlaringiz bo'lsa kerak. O't bozor ko'chibdi. Ana shu yerga. Xudo xohlasa, hozir ko'rsatib o'tamiz bir chetdan. Mana bedalar ham bor ekan. Somon. Somoncha bo'lar ekan bu. 7,5 to'p beramiz shuni. Olib borib. Доставка uchun. 7,5dan deydi. O't Yarim beradi, to'g'ri. Yegan malin kepalak olib olib ketaveradi. Oy, молодец. Ana. Orqasini olib o'tasan. Ha. Yem bermak kerakmidi unda? Yem bermak Quruq somonni o'zi bo'ladi. Telefon nomer. Ha, shu nomer mana shu? 9dan 99 596 73, ha, 37 39. Aloqaga chiqaverasizlar ana. Jo'ng'irchqani so'rayaptir. Iyasi yo'q o'xshaydi. Yaxshi, ana 7,5dan to'gamiz deydi. Bu gullarni любой yerine boraverami bu? Ya shaharmi? Shahar territoriyami? Bular ham shumi? Havo, bular ham shunaqa. Bular ham shu baho, shu telefon nomeri ekan. Sholi somoncha bo'lar. 8000 so'm. Sholi somon ham bor mana. 8000 so'm, shu ham aytib o'tilgan nomer 99 596 37 39 aloqaga chiqaverasizlar. Joy bostiraman deganlar uchun. Assalomu alaykum. Poya siznikimi? Havo. Necha? 3,5 deyapmiz. 3,5. Bovo. Havo. Доставка si mana. Havo. 200 bov. Mana. Telefon nomer 94 314 44 88 bank. Aloqaga chiqaveradi. Bunda bo'lsa bunday maqtalar, taksi maqtalar bor. Ha, olib borib bera qo'yadi o'zlari. Samonlar 9 beramiz. Sholi somonmi? 9. Shu ya aytilgan nomer mana shu oldingi. Joy bostirmaga, ha? Endi bu yoqda joy bostiradigan sezon top kuzakkacha. Endi molga bo'ladi-ku. Ko'p odam bultur olib qo'ymagan yodidan chiqib aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomeri ana shu. Bu somon egasi kim mana? Bizlar. Ha. Mana bu yoqdan shu poya, shu nomer, shu aloqaga chiqarasizlar shu somon. Доставка bor deyapti, olib borib beraveradi. Bozorga kelib shuni mana videolarimizni yakunlaymiz. Sog' omon bo'linglar.